Bu videoda reklama bo'lmaydi. Sababi mavzu juda ham muhim. Sizlardan bir iltimos, videoni oxirigacha ko'ring va iloji boricha like bosib, yaqinlaringizga yuboring. Alloh bizga nima dedi? Yaxshi odam bo'l, halol odam bo'l. Halol gapingizda halol, gapingizda demaylik, gapimizda halol bo'laylik, qarashimizda halol bo'laylik, eshitishimizda halol bo'laylik, hidlashimizda, qo'l ishlatishda, yurishda hamma dvijeniyada halol bo'laylik. Sabab hamma dvijeniyamizda harom narsalar ham bor-ku, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. U nima? Misol siz burunda harom nima ish bor desa, biz uchun nomahram bo'lgan ayolni hidini hidlash va undan rohatlanish zino. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bor, o'sha hidni hidlatgan ayolga ham va u hidni hidlab rohatlangan erkakka ham ikkovga zinokor deb yozib beriladi. Shuning uchun ayol kishi ko'chaga atiri tarqaydigan atirlarni sepib chiqishligi mumkin emas. Sabab Damaskga chiqishi mumkin, bozorda tiqinda o'tishi mumkin. Shuning uchun shuna joyga to'g'ri kelganda qanaqadir 20-15 sekund vaqt farq qiladi. Bitta havoni yutib nafas olmasdan nar o'tib ketish kerak. Mash taqvo deb shuni aytdi. Taqvo qo'lni tasbih ushlab yurish emas. Taqvo birinchi o'rinda taqvoning eng asosi haromlardan tiyilish. Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar, kim ko'zini harom bilan to'ldirsa, Alloh uni ko'zini qiyomat kunida do'zaxda qo'rg'osh bilan to'ldiradi deganlar. Haromlar nima ko'zniki? Birovni xatiga beruxsat qarash, birovni telefoniga beruxsat qarash, birovni xonadonining ichiga, darvozadan bo'lsin, derazadan bo'lsin, beruxsat qarash va biz uchun tegishli bo'lmagan, ya'ni biz uchun nomahram bo'lgan ayollarga qarash ko'zni harom ishi bo'ladi. Ha. Kartani tushkaroriga qarasang, aka bordi 6-5iga qarasam, nashani urug'ini qarasam. Xullas deganim, o'sha shariatda qaytarilgan narsalarga ko'zni ishlatishlik bu harom ish bo'ladi. Ko'proq biz ishlatayotgan narsa shu begona ayollarga qarash demasi. Chunki bir sahoba kelib, bitta ish aytding, shuni qiling, jannatga kiring, ikkita bo'lsa qiynalaman deganlarida Rasululloh aytganlar mashhur hadis bu. Tilni ko'rsatib, ti kafilman jannatga kirasan deganlar.